Assalomu alaykum chorva ishqibozlari. Shu molimiz hozir tug'ish jarayoni ketyapti. Siz kuzatib boring. Shu urib qo'yib berganmiz, semental urib qo'yganmiz. Qanday bo'ladi tushishini ko'ramiz. Obuna bo'ling, kuzatib turing. Futbol bo'lyaptimi? Hozir o'ynayapti. Qanaqa o'ynaydi? Portugal o'ynaydi. Qaymana? Kongo demokratik bo'yicha. Kongo bilanmi? Qaysi biri kuchli? Portugal kuchli. O'zbekiston qaysilar yutadi? Hech qaysi biri yutadi. Kongo bilan nima qo'yadi? Kongoda ham kuchli futbolchilar borda. Qaysi? Datolaymi? Qayerda xolos semental? Datolaymi? Yo, keling. Buni atamiz-ku. Shunaqangi chiqib olaylikmi oldi? APL o'ynaydigan futbolchilar borda. Yo'qmi? Najimsizmi? Najim. Otamizda. Yaqinroq. Keling qo'y, shuni bir o'ting deb o'ting. Bu chiylar qiladi. Bir qistirib qo'ying. O'tingmi? Ha boshla. Keling. Bu tortsinmi? Keling, buni o'ting. Bir xilda tortdim, pastga. Pastgami? Pastga, bir xilda tortdim. Oldiga o'xshagimiz bilan. Pastga, yaqinda. Pastga. Bayar. Kalau kelas saya tu. Hotel ni mah? Hotel ni. Pasti. Kan? Pas gina oldu. To'xtat. Ko'tar, miskindan ko'tarmaydi. Ko'tar. Qo'yaveraymi yo tursin? Sigar. Mas dah guna soaling. Sama soaling? Yo, latan yeng dah. Latan yeng. Yeng kata lebih. Yeng. Bicara mai? Hah? Bunu tortsangiz bo'ladi. Xudo xolasa molimiz ham ko'payishib oldi. Semental xunojin. Binasi. Nasa? 9 oyu 8 kun bo'ldi bugun. 9 oy 8 kun. 9 oy 8 kun. Alimardon aka bu xunojin inasi. Ha, inasi xunojin. Sementalga qo'ygandik. Birinchi tug'ishi. Ana. Birinchi tug'ish. Endi ko'pchilik menga savol beradi-da. Misollar birinchisiga qo'ydirsak tug'a olmaydi. Tug'adimi, tug'a olmaydimi deb. Tug'ishda qiynalmadimmi? Yo'q, qiynalmadi. Rosa vaqtida o'tirdik-da. Ha, enasi birinchi qorindan xunojin. Birinchi qorin xunojin. Buni urug'ga qo'ygandik. Urug'ga qo'yganmiz.
Xudo xolasa natijalar yaxshi. 9 oy 8. Buni enasi ham ikkinchisiga bo'lgan hozir urug'dan. Ha, bu 5 oylik bo'ldi. 5 oylik bo'ldi. Bundan oldingi bolasi ham urug'da tug'ilgan. Tug'ildi, biz sotib foyda yaxshi urug'da. Natija yaxshi. Natija yaxshi. Uni misol endi do'sti birodarlarga, endi tanishlarga nima tavsiya berasiz? Tavsiya yaxshi, mana o'zi reklamasini olib boryapmiz-ku. Reklamalar. Sizni kuzatib boring, obuna bo'lishni unutmang.